fuqarolarni shaxsiy ma'lumotlari tarqalib ketishidan qo'rqib, demak, ularni shaxsiy ma'lumotlarini olib kelamiz deganda rozi bo'lmadi va natijada bloklab qo'yishga to'g'ri keldi. Uni ana endi VPNdan foydalanishni boshladi degani bu u shaxsiy ma'lumotlarni xavfsizligidan ko'ra ham aslida xavfliroq narsa deb shu vaqtda ham aytib o'tsangiz. Endi VPN serverlar albatta qaysi VPN server tanlashingizga bog'liq. VPN serverlar ishlatishni katta xavfi bu mana biz aytgan shaxsiy ma'lumotlar emas, balki odamlarni misol uchun deylik qandaydir taqiqlangan veb-saytlarga kirishi va boshqalarga kirish oson bo'lib qoladi. Aksincha davlat misol uchun haqiqatdan ham bloklash kerak bo'lgan narsalar bor internetda. Misol uchun pornografik ma'lumotlar bor, har xil terroristik ma'lumotlar bor, deylik qandaydir taqiqlangan veb-saytlar bor, juda o'sha misol uchun qora bozor veb-saytlari bor. Bularni hammasini davlat haqiqatdan ham bularni yopish kerak, o'sha taqiqlash kerak va hokazo. Lekin odamlar VPNdan foydalanishni boshlagandan keyin mana shu, demak, shu paytgacha yopiq bo'lgan narsalar ham hammasi ochilib ketadi. Mana shu tarafdan davlatga juda katta, demak, xavf bor. Shuning uchun VPN ishlatish odatda bu davlatning ziyoniga ishlaydi. Va qolaversa siz odamlarni, demak, bu VPN bo'lgandan keyin sizni aloqangiz shifrlangan bo'ladi. Qayerga kiryapsiz, nima qilyapsiz, umuman mutlaqo bilib bo'lmaydi. Davlat buni mutlaqo nazorat qila olmaydi. Lekin ikkinchi tarafdan siz aytgan muammo, agar mana shu VPN server, bizda ko'pincha bepul VPN serverdan foydalanishadi. Bepul VPN server degani albatta bu serverlar sizning ma'lumotlaringizni, demak, agar bir narsa bepul bo'lsa, bu siz mahsulotsiz. Siz ular uchun mahsulotsiz. Demak, sizning ma'lumotlaringizni sotish mumkin, istalgan yo'lda foydalanish mumkin. Hattoki shunday holatlar bo'lishi mumkin, sizni o'zingizni qaytib demak, shantaj qilish mumkin. Misol uchun kirgan veb-saytlaringiz bilan yoki foydalangan qandaydir onlayn xizmatlaringizdan aksincha sizni shantaj qilish ham mumkin. Ya'ni bu tarafdan buni ham o'ylash kerak. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport, qiziqarli va tezkor yangiliklar Kunuz Telegram kanalida. Obuna bo'ling.